turmushga chiqadigan joy bo'lyapti, xudo xolasa. Hali kunlashib ketmasdan stoyankalarda mashinalar ko'p. Hozir qolmadi. Mayli, qolmagan taqdirda ham asli maqsadga o'taman. Bu yerga odamlar ko'pincha yo'talga, yosh bolalarning yo'taliga, shaharda mana ko'p chang bo'lyapti, yo'tal ko'p bo'lyapti bog'chalarda. Ko'pincha bu yerga astma bronxit yo'tal bo'yicha kelishyapti. Men ularga tavsiyam, mana bu dorivor uzun murch. Buni bir donasini 3 ga bo'lib, bir qismini 10 daqiqa shimilib, keyin chaynab yeyilsa, bu nafas yo'lini ochadi. Yo'talni bittada qoldiradi, bittada. Bu Hindistondan keladi. Dorivor uzun murch. Masalan, boshqa joylardan topsanglar ham bittasini 3 ga to'rtga bo'lib, kattaligiga qaraysizlar, ichiladi. 10 minut shimib, keyin chaynab yeyiladi. Bu shunaqa yo'talni bittada qoldiradi. Buni yosh bolalar chaynolmaydi. Yosh bolalarga asalga qorib